Assalomu alaykum va Odit TV kanalimizning ashaddiy muxlislari, siz va biz kutgan kunlar yaqinlashmoqda. Do'stlar, mana hozirgina Abu Dabining janglar orolida UFC chempioni Habib Nurmagomedov hamda vaqtinchalik kamar sohibi Justin Gaethje ishtirokidagi matbuot anjumani yakunlandi. 24-oktyabr kungi jang oldidan tashkil etilgan tadbirda raqiblar ilk bor yuzma-yuz kelishdi. UFC prezidenti Dana White press konferensiya bo'lib o'tgan maydon markaziga ikki chempionlarni nigohlar jangiga taklif qildi. Nigohlar jangi yakunlangandan keyin Habib chempionlik kamari bilan, Gaethje esa vaqtinchalik chempionlik kamari bilan jurnalistlar tomon yuzlanishdi. O'sha mashhur janglar oroli. UFC 254. Habib Nurmagomedov. Justin Gaethje. Hammasi qanday boshlangan edi? Hammasi 24-oktyabr Abu Dabida hal bo'ladi. UFC 254 turnirini Vodi TV'de birgalikda tomosha qilamiz.